Ayağımga yangi oyoq kiyim sotib oldim. Chiroyliligini qarang. Dizaynini aytmaysizmi? Hech kimda yo'q bunaqasi. Gap shundaki, Paxtazor mahalla fuqarolar yig'ini G'afur G'ulom ko'chasida yashovchi fuqarolar har kuni mana shunaqangi oyoq kiyimlarini kiyib, ko'chani boshiga chiqib olishga majbur bo'lishyapti. Chunki ularni bir necha yillardan buyon ta'mirtalab, loy va mana bunaqangi suv bosgan yo'llar muammosi qiynab kelyapti. Loy botib keladi uyga shu bolalar. Mana bu stolbalar eskirib ketgan, butun yog'och, bularni almashtirish kerak bolam. Hamma yog'i dabdala bo'ldi o'zi. Gapiryapmiz, gapiryapmiz, qop ketyapti. Mana shu yerga ko'chib ketmanki 35 yildan beri mana shu ahvol. 83 yil mana shu yerda asfalt qilingan ekan. O'shundan keyin qayta qilinmagan. Mana ahvol, hamma yoq loy. Navoralarimiz har oyga bitta oyoq kiyim sotib olish kerak. Loydan kechib kelishadi bolalar. Loydan kelishadi hammasi. O'zimizda qanday yuramiz bu ko'chalarda? Mana ahvolni qarang. Yiqildi mana shu yerda bitta ayollar. Shilpillab tushdi mana shu yerga. Mana, mana ahvolni ko'ring, mana qarang. Bu nima ahvol mana? Mana, bu yerda qarang, bu yerda bolalar qanday yuradi mana. Mana, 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 bu yerda qarang aholi. Bu nima bu aholi mana? Bu qachongacha biz mana shunaqa yashaymiz? Qachongacha shunaqa aholida yashash mumkin? Aholi qarang mana bular. Ana ular qarang. U kuni navaram yiqilib keldi maktabdan kelyapti. Bu qachongacha har safar kelishadi? Hatto oyog'imni ichiga ham suv kirdi. Mana suv kirib ketdi oyog'im ichiga. Mana ko'lmaydi yurib. Har safar kelishadi, anaqaga olishadi, ketishadi. Dasturga kirdik, kirdik. Mana yoshim ham 63 ga kirdik mana shu ko'chalarda. Yurishga qiynalasan. Nariy mahallaga kirik, u ham xuddi shunaqa ahvol. Xuddi mana shu ahvolda. Qachongacha buna bo'lish kerak endi? Chiqdik, hamma yoqqa chiqdik. Kelishadi, o'lchashadi, haq beramiz. Kelishadi, o'lchashadi, haq beramiz. Qachongacha bo'ladi endi bu ish? Qariyalarni ham sal o'ylash kerak-ku. Bolalar endi qo'yavering endi. Maktabga borib kelguncha dabdalashib ketadi hammasi. Mana mana suvlarda baliq tutsa bo'ladi agar baliq bo'lsa. Hozir sizlar kelayotganlaringizni sezib turib, mana hokimiyat daje xonamizni ham bilmaymiz. Oti nima? Mahallamizni raisini ham kimligini bilmaymiz. To'g'risida na bu yerdan qari onaxonlarimizni gapini eshitadi. Na bir bironta bolalar na bir ana maktabga boradi. Bu nima so'z? Ayting. Hokimimizni kimligini ham bilmaymiz. To'g'risini aytaman, mana onaxonlarimizdan birontasi bilmaydi. Mana bu ko'chami? Mana shu ko'cha ya. Mana bu ko'cha. Eki mana bu tarafdan bitta ko'cha. Onaxonlarimiz birontasi yura olmaydi. Dasturga kiritilgan deydi, lekin amalda yo'q akajon. Amalda yo'q. Turbaqni ustini asfalt qilmay, bolalar o'ta olmaydi ham balchiq bo'lib ketdi. Bolalar bechoralar ashta ariqlagan yiqilib kelishdi. Bittasini boshi yorilib ketdi ana kuni. Shuni to'g'irlab bersa bo'ladi-yu, qiladi-yu, oxirigacha bitirmay tashlab ketishadi. Hamma joyi dabdalasini chiqarib ketishadi. Keyin mana stol balani anaqa almashtiringlar deymiz, qilmaydi. Janjal urush bilan mana to'g'irlatdik. Ag'anab yotibdi. To'polon qilib. Oxir marta 87 yil kelin bo'lib tushgan yilim asfalt qilingan. Shundan beri asfaltni ko'rganim yo'q edi. Endi qatingacha bular o'nglaydi. O'nglasin. Hammasi mana bolalar yiqilib kelyapti. Yosh bolalar. Mana mana xotin ham yiqilgan shu ko'chada. Ko'rsatdingizmi? Qayeringiz bilan yiqilgan? Mana shu tizzalab qo'yganman, sirpalib ketdim mana shu yerda. O'zi oyog'im yaxshi ishlamaydigan bo'ldi. O'shandan keyin nima bo'lib qoldim? Yomon yiqildim mana shu yerda chaqpalagim chiqib. Aynan qayerda? Mana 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 bu chuqur nimasida. Mana. Mana shu yo'lni ta'mir talabligi sabab siz yiqilib tushdingiz. Tushdim men. Hech kim nima qilgan mana shu mahalga. Chap oyog'ingiz ishlamayapti yaxshi. Ikkala oyog'im ham yaxshi ishlamaydi. Yomon yiqildim yiqilganda ham chaqpalagim chiqib mana shu yerda. Qachon? Mana kuzda yomg'ir yog'di, yomg'irchilik bo'lgan mahalda. Ana shunda mana shu yerda yiqilib tushdim. Chaqpalagim chiqib shunday yomon yiqildim, o'zim ham zo'rg'a turib oldim. Qayt turmasam kerak deb o'yladim mana shu yo'llarda. Mana ahvolni qarang. U kuni navaram ham yiqilib tushdi ana shu yerda. Mana ahvolni hammasi. Mana bu yerda qarmoq tashlasang bo'ladi bu ko'chalarda. Mana ahvol. Bular qarang. Bular nima bular? Hammasi mana. Qayerga tushdingiz yiqilib? Mana mana shu yerga sirpalib ketdim. Mana bitta sirpalib mana shu yerga yiqildim. Mana bu shu nimalar ustiga tushdim. Sizlarning ko'zi bilan. G'afur G'ulom ko'chasidan mahallaning boshiga chiqib olishingiz uchun oyog'ingizda mana bunday polietilen paketlar yoki siz bilan bu kabi etiklar bo'lishi kerak. Agar bo'lmasa, oyoq kiyimlaringiz va hattoki shimlaringiz ham ayanchli ahvolga kelib qolishi hech gap emas. Rahmat, rahmat, rahmat. Mana shunaqa qilib har kuni yuradi. Har kuni shunaqa qilib yuramiz. Mana nevaralarimiz maktabga boryapti. Shu yo'llardan qatnab qiylanib yiqilib tushishyapti. Mana haqiqatan ko'chada yuralmaymiz. Bir ikki tiyg'anib suvga tushib ham ketdim o'sha yerga. Men ham yuradigan yo'lim o'sha yer. Uyimda oldini bir borib ko'ringlar. Hokimiyatda odam keldi.
keladi, kutdik, kelmadi. Rasmimizni olib hokimiyatga jo'natdi, shundan yana ishlar to'xtadi. Har yili mana shu yerga shag'alni o'zim to'kaman, o'zim hisobimdan to'kaman, lekin mashinalar, traktorlar yoqa-yoqa qo'yadi-da, keyin nima bo'ladi? Mana meni uyimga pulni, mana shu suv faqat uyimga, mana hovlimga, mana shu faqat mana pulni ketadi bu tomonga qarab, mana shu suvlar hammasi oqadi. Kelgan odam o'zi yo'q. Nima qanaqa yashayapsizlar degan odamni o'zi yo'q. Bu sog'ida kim shag'al to'kadi? Ko'rganimiz ham yo'q edik. Mashinalarni aniqiganimiz ham yo'q, shag'al ham yo'q. Endi hozir sizlar kelganlaringizda endi bilmadim. Endi hozirga shag'al to'p. Akajon, necha vaqtdan beri shu ahvol? Ayting, mana necha vaqtdan beri shu ahvol? Ayting qani. Mana bolalarni ko'ring. Bolalar mana shu yerda ko'lmak bo'ladi. Ko'lmakdan yurib keladi. Keyin oyog'imizni mana bu ahvol, oyog'imiz. Qorolar bizga hattoki mahalla raisini tanimaymiz deb aytishyapti-da. Tanimaysizmi? Tanimaymiz? Nimaga tanirkanmiz sizni? Hech bir kelib bironta fuqarolarni mana murojaatini eshitdingizmi? Siz taniysizmi? Tanimayman. Mahalla raisini tanimaysiz? Tanimayman, yo'q. Bir kishi emas, ikki kishi tanimas ekan. Sizchi? Taniyman. Bular taniyman. Lekin ikki kishi tanimayman deb javob ber. Yana yosh katta onaxonlar ham hattoki ko'rmaganmizlar. Nima uchun tanimaymiz? Ayting. Qani bu? Qorolarni murojaatlarini o'rganayotgan vaqtimizda mahalla raisining boshchiligida qo'shni ko'chada shaharlashtirish ishlari boshlab yuborilganligidan xabar topdik va biz manzilga yetib keldik. Haqiqatan ham shaharlashtirish ishlari boshlab yuborilganligiga guvoh bo'ldik. Yuqoridagi muammolarga esa mahalla raisi quyidagicha izoh berdi. Kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, hozir shaharlashtirish ishlari boshlab yuborganmiz. Shaharlashtirishdan keyin mana orqasidan xudo xolasa kun isitishi bilan asfaltlash ishlari boshlanadi. Unga mana mablag'lar ajratilgan. Hozir greder bilan tekislab bo'lganimizdan keyin hozir sizlarga e'tiroz bildirgan shu ko'chaga o'tamiz hozir. Mana o'zlaringiz guvoh bo'lib turibsizlar, katta mashinalar turibdi. 2 kun ichida tugatamiz uzog'i bilan. Demak, muammolar 2 kun ichida shag'allashtirish bilan hozircha hal etiladi. Hal etiladi. Unaqa muammo bo'lmaydi bizda. Simyog'ochlar bilan bog'liq muammochi. Simyog'och bilan bog'liq muammolarimiz unaqa ko'p emas. To'g'ri, 4tami simyog'ochimiz almashtirishimiz kerak. O'sha 3tasini almashtirib beramiz bu mahalladagini ham.